کپیش یخشی مست. لیکن کپیش یخشی مست اگرند بطول لیه می قویشم چطاق. انا اکه اون ارتاسی ده معتدل بولیش کرک. معتدل بولیش کرک. شریعت ده کرسد اگر ندک اعتدال بلان اوقات لنب اوزگا قوات ibodatiga getirenç, borishini ta'minlash kerak. Dunyoda yurib, ishlash, boshqa ishlarni qilishga yetarlicha ovqat yeyish kerak, lekin o'ziga zarar keltiradigan darajada ko'p yemaslik kerak. Shuning uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda kulu washrabu va la tusrifu degan. Yenglar, ichinglar, lekin isrof qilmanglar. Keragidan ortiq yemanglar, keragidan ortiq ichmanglar. Çünkü bu halal bosa ham o'zingizga zarar qiladi. Ortiqchaligi. Ana haddan oshmaslik kerak ekan. Haddan oshmasdan mu'tadil axloqni tutish mu'min musulmonlarda maqtalgan. Kamchilikka yo'l qo'yish xato, haddan oshib ketish ham xato hisoblanadi.